sherobod tumanida umumta'lim maktablarida tarbiyaviy ishlar samaradorligini oshirish tizimli muammolar va ularni bartaraf etish istiqboldagi rejalar mavzusida seminar tashkil etildi seminarda tuman hokimligi tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi mas'ullari hamda tegishli tashkilotlar vakillari ishtirok etishdi dasturimizni tadbir haqida tayyorlangan lavha bilan davom ettiramiz ilmli yoshlar yangi o'zbekistonning oltin fondidir darhaqiqat bugungi kunda hukumatimiz tomonidan ta'lim sifatini yaxshilash borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda jumladan yangi maktab binolari qurilib mavjud muassasalarning esa o'quv jihozlari moddiy texnik bazasi zamonaviy ko'rinishga keltirilmoqda ushbu imkoniyat va sharoitlardan kelib chiqqan holda pedagoglardan yoshlarga sifatli ta'lim berishni vaziyatning o'zi taqozo qilmoqda sherobod tumanida tashkil etilgan tadbirda ham ayni jihatlar yana bir bor e'tirof etildi yurtimiz umumta'lim maktablarida ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini osh yoshlar dunyoqarashini yuksaltirish borasida qator amaliy ishlar bajarilmoqda xususan maktablardagi ta'lim sifati yanada yaxshilanib pedagoglarning bilim va malakalari oshirib borilmoqda sherobod tumanida tashkil etilgan seminar ham ayni shu maqsadda o'tkazildi shuningdek seminar davomida oliy ta'lim muassasalariga kirish ko'rsatkichi past bo'lgan maktablarning rahbarlari o'z ishiga e'tiborsiz yondashgani uchun tanqid qilindi kelgusida bu masalaga jiddiy qarab yo'l qo'yilgan kamchiliklarni bartaraf etish pedagog kadrlar ish sifatini yaxshilash va pirovardida oliy ta'lim muassasa asiga o'qishga kirish ko'rsatkichini oshirishga erishish bo'yicha tajriba almashildi yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ishlari e, belgilab berildi hozir mana shu davlatimiz hukumatimiz e, tomonidan ham bu e, ta'lim tarbiya tizimini yanada rivojlantirish uchun sifatli ta'limni amalga oshirish uchun keng islohotlar amalga oshirilmoqda biz ham o'zimizni oldimizga bir bugungi seminarda maqsad qo'ydik mana shu qisqa fursatda maktabni yanada o'sha yangi o'quv yiliga tayyorlash uchun uni o'sha ta'lim tarbiya sifatini rivojlantirish uchun barchamiz pedagoglar bilan birlashib vazifalarni amalga oshiramiz undan tashqari yoshlarni jinoyatchilik huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha ham maktabgacha va maktab ta'limi rahbarining hisoboti eshitildi yoshlar o'rtasida sodir etilayotgan jinoyatlar ham aytib o'tildi buni qat'iy ravishda oldini olish uchun maktabda tarbiyaviy ishlarni yanada jadal amalga oshirishimiz kerak ota onalar bilan mahalla bilan hamkorlikni to'g'ri yo'lga qo'yishimiz kerak umuman olganda mana shu bugungi o'tkazilgan seminar barchamizga katta taassurot qoldirdi deb aytishimiz mumkin tadbirda so'z olganlar o'quvchi yoshlar tarbiyasida va maktab ta'limi masalalari bo'yicha bosh qonunimizga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalar ta'lim muassasalarida sog'lom muhitni ta'minlashda ota onalar bilan hamkorlikning ahamiyati haqida o'z fikrlarini bildirishdi yakunda yangi o'quv yilida amalga oshiriladigan ustuvor vazifa va rejalar belgilab olindi